To'p oldida zarba yo'llandi. Salgina zarba. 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 Zarba yaxshi. Ne'matov qutqarasan. Abdulloyev shunga qaramasdan turib tepdi. Zarba yo'q. Bu safar ana Ashurmatovning zarbasi. Va aylandi. Aylandi. Bayranvand chalg'itishga qancha harakat qilmasin, Akmal sovuqqon futbolchi. Ishonamiz. Zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta ha penaltilar seriyali nuqta qo'yib berdi. Ha, bu o'rtoqlik turniri, lekin mayli, bu ham bir yutuq, bu ham bir yutuq. Eron ustidan erishilgan har qanday g'alabamiz yutuq.